Ey, Farruh! Ey, qarab, Dilozim ochiladi. Sahrolardan izlayman seni, qadrdon do'stim, imkonim yo'q sen bilan bo'lishga butun umrim. Nima foyda agar hayot g'aflatda do'stga zor bo'lib o'tsa. Safarga qanotim yozdim, yo'limdan manzilim topdim. O falak, imkonim qancha, inson ojiz, ertasi kunga. Dilnoza bilan baxtli hayot kechirasizlar. Lekin afsus, do'stim, to'yingda ishtirok eta olmayman. Ulgurmadi. Taqdir o'tgan yo'lni tanladi, qalbing qiynama, men bo'laman atrofda faqat unutma, baxtiyor biz inson agar g'aflatda do'stlar yonida bo'lsa. Rahmat o'rtoq. Safarga qanotim yozdim, yo'limdan manzilim topdim. O falak, imkonim qancha, inson ojiz, ertasi kunga. Ko'zingizni oching, Farruh aka. Ko'zingizni oching. Meni qo'rqitmagin. Birinchi farzandim agar o'g'il tug'ilsa, ismini albatta Farruh qo'yaman. Senchi? Birinchisi o'g'il bo'lsa, ismini Jasur qo'yasanmi? Farruh?